ma'naviy yuksalish bag'rikenglik yoshlarni kasb hunarga yo'naltirish va vatanparvarlik tarbiyalari doirasida zum tuman ikkinchi son kasb hunar maktabida ham 2022-2023 o'quv yili qabulini namunali tashkil etish maqsadida ochiq eshiklar kuni tadbiri bo'lib o'tdi unda tumandagi umumta'lim maktablarining 9 sinf bitiruvchi o'quvchilari ishtirok etdilar. kuniga tumanimizda bir qator maktablarning 9 sinf bitiruvchilari qatnashmoqda bular asosan to'qqizinchi sinfi bitirgandan keyin kasb hunar maktabiga o'zlarini qiziqqan kasblari bo'yicha o'zlarini bilimini oshirish maqsadida kelmoqda hozirda bizda mana shu kasb hunar maktabimizda o'nta yo'nalish bo'yicha o'qitiladi bu yo'nalishlarda barcha imkoniyatlar sharoitlar mavjud hozirda o'quvchilar mana o'zlari aylanib guvoh bo'lyapti shu yo'nalisha qiziqqan kasblarni egallash bo'yicha barcha sharoitlar mavjud tumandagi umumta'lim maktablarining 9 sinf o'quvchilariga mavjud 10 ta yo'nalish bo'yicha ko'rgazmali chiqishlar sport o'yinlari rassomchilik san'at namunalari va umumiy taqdimot namoyish etildi juda ham mos kasblar ko'p lekin menga yoqqani kompyuter sohasi bo'ldi ularda hamma hammashu kompyuterlar bor ekan sharoiti yaxshi menga juda ham yoqdi umum ta'lim maktabi bitiruvchilarini qiziqishlariga qarab kasb hunarga yo'naltirish orqali ularni hayotda o'z o'rinlarini topishga davlatimiz tomonidan ko'plab imkoniyatlar eshiklari -se ochilmoqda deyishimiz mumkin tashkil etilgan mazkur tadbir ham ana shu imkoniyatlardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi kasblarni o'rganish va ular haqidagi boshlang'ich ma'lumotga ega bo'lish maqsadida keldik va bu yerdagi shart sharoitni ko'rib juda o ya'ni bu yerda shart sharoit judayam yaxshi ya'ni biz kasb o'rganishimiz uchun juda mos qilib yaratilgan shart sharoitlar bor inliz tili boshqa fanlara o'rganishimiz shu yerda mukammalroq bo'lishga haq davlatimiz tomonidan berilgan ushbu imkoniyatlar <laughs> tufayli biz juda ham yaxshi rivojlanishga va qo'shimcha imkoniyatlarga ega bo'lishga harakat qilamiz ya'ni dartara bo'livchi kasbga ega bo'lamiz yerga kelgan daraxt kun kelib o'z mevasini bergani kabi amalga oshirilayotgan bu kabi ishlar ham o'z samarasini ko'rsatmay <laughs> qolmaydi